Ko'p yashang, ko'p yashaylik. Ye. O'g'lim, kecha kelin istoriya qo'yibdi. Qayerga borib o'tirdinglar? Ha, kecha keliningiz bilan restoranga ovqatlanishga boruvdik. Juda havas qildim. To'g'ri, sizlarni ko'rib havas qildim. Endi biz bunaqa joylarga borolmaymiz. Kim olib boradi bizni, to'g'rimi? Ha, mayli, yaxshi. Dadajon, yoqdimi? Ha, zo'r, dahshat, zo'r ekan. Keyin anavi kelin qanaqadir publikatsiya rolos qo'ygan ekan. Shuni ko'rib qoluvdim. Qanaqadir ochilishga borganmisizlar. Shunday havas qildim. Ha, bo'ldi, ani Farxatskiydagimi? Ha, o'sha Farhodskiydagiga. Shunday borgim keldi, lekin bizni kim olib boradi? O'g'il ham xotinini olib boradi, otasini olib bormaydi-ku. Mana, dadajon, Farxatskiyda запчасть bozorida Scopes Mall ochildi. Mol ochilganmidi, mol? Ochilganmidi, ichini ko'raylik. Yuring, ko'ramiz. Mana, dadajon, birinchi etajda полный автозапчасть lar bor. Zo'r ekan, salqinda aylanib hamma запчасть topsa bo'lar ekan. Ha. Keyin kelin ani storiesingizda korzinka ham bormidi birinchi etajda? Ha, birinchi etajda korzinka bor, бытовой texnika bor, hamma narsa bor. Ikkinchi etajga ham chiqaylik. Shunday havas qilgandim postingizni ko'rib. Ha, yuring, ko'ramiz. Oho, ikkinchi etaj полный kiyim do'konlarmi? Hamma brendlar bor. Uchinchi etajda nima bor? Storiesingizni ko'ruvdim. O, yuring, chiqamiz, ko'ramiz. Uchinchi etajda food court bor. Otangni so'kyapsan, ha? Food court deyapman. Ha, kort deyapsanmi? Ha. Детский площадка si ham bor. Kelin, ana storiesingizda ko'ruvdim. Детский площадка da anaqa bor edi. Shunda uchsam bo'ladimi? Rosa havas qiluvdim. Uching, dada, uching. E, kelin, yashang, zo'r joyni reklama qilibsizda. Bunaqasi hech qayerda yo'q lekin. Yarashdi sizga. To'rtinchi etajda chexibdi sport zali ham bor. Parkovkasichi? 720 ta mashina sig'adi. Yo! E, вообще zo'r mol ekan, mol. Kelin, kecha storiesingizda bitta qizni отметка qildingiz. Shu kim edi? Dugonamidi, dadajon? Shunday havas qildim. Agar iloji bo'lsa, nomer bera olmaysiz. Bo'ldi, dada, endi. Oshirib yubordim. Oshirib yubordi. O'zi oshirib yubordim.